farzandlarimizga o'rgatishimiz kerak bo'lgan narsalardan farzandlarimizni ixtilotdan uzoq bo'lishga o'rgatishimiz kerak. Ixtilot nima? Ixtilot nomahram bir erkak, nomahram bir ayol bilan aralashib yolg'iz qolishligi. Xilvatda nomahram erkak bilan ayolni yolg'iz qolishligi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Sunan-i Termiziydan keltirilgan bu hadis Ibn Umardan. La yaxluwanna ahadukum bi imratin fa inna ash-shaytona thalithuhuma. Sizlardan biringiz nomahram ayol bilan yolg'iz qolmasin. Bas albatta shayton ularning uchinchisi bo'ladi. Nomahram ayol bilan yolg'iz qoldingizmi? Bir pana joyda, bo'ro ko'rmaydigan joyda. Uchinchi bu yerda turgan sherik shayton bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning keyingi hadisiga quloq solamiz. Bu hadis Sahih Buxoriydan keltirilgan. Uqba ibn Omir roziyallohu anhudan. Iyyakum wad-dukhula 'alan nisa. Faqala rajulun min al-ansar ya Rasulullah, afara'ayta al-humuwa? Qala al-humu al-maut. Rasululloh aytdilar, ayollarni oldilariga, ya'ni yolg'iz o'tirganlarida ayollarning oldiga yolg'iz kirishlikdan ehtiyot bo'linglar dedi. Yolg'iz turgan ayolning oldiga kirmanglar dedi. Ya Rasululloh, agar humu bo'lsa-chi dedi ayol. Humu kim? Erkak uchun ayolini qarindoshlaridan bo'lgan ayol. Ayol uchun erini tarafidagi erkaklar, akasi, ukasi, otasi yoki bo'lmasam qarindoshlar. Humu qaynisiniz yoki qayni opis. Qiz bolaga kuyovini akasi yoki ukasi. Yolg'iz kelinoyisi yolg'iz uyda turganda qaynuka kirmasligi kerak. Domla bu qanaqa bu? Ha, aytayapman, bizga to'g'ri kelmasligi mumkin qulog'imizga. Lekin shariat bu. Ya Rasululloh, al-humu bo'lsa-chi dedi. Qaynakalari, qaynukalari bo'lsa-chi deganida al-humu maut, humu o'lim dedi. O'rgataylik shu narsaga. Balog'atga yetib qoldimi o'g'lingiz? Akasini ayol yolg'iz bo'lib turgan paytda hovlisiga kirib bormasin. Chunki bu narsa shariatimizda man qilingan. Chunki ming xil gumondan xoli bo'linadi. Xo'p, bu qaynukasini-yu tanir qo'ni qo'shnisi tanimasa-chi? Uyda kelin yolg'iz o'tirganda bir odam kirib chiqib ketdi deb tursa. Musulmon o'zini shubhali o'ringa qo'ymasligi kerak. Bu mumkin emas. Bu mumkin emas. Mana shu begona o'ziga nomahram bo'lgan ayol bilan erkak kishi yolg'iz qolishligi haqida mana shu g'arbning psixologlardan bittasi Majhul inson deb nomlanadigan kitobida quyidagi satrlarni keltiradi. Bu odam psixologiya ilmini mutaxassislaridan, olimlaridan, psixologlardan. U shunday deydi. Insondagi jinsiy g'ariza harakatga kelganida u qonga bir moddani ishlab chiqaradiki, u modda qon bilan aralashib miyaga yetib boradi. Miya shu modda sababli to'g'ri fikr qilishga qodir bo'lmay qoladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan edilar-ku. Bir erkak o'ziga nomahram bir ayol bilan xilvatda qolar ekan, shayton ularning ikkisini orasiga kiradi deb. Miyasini aynatar ekan erkak kishi. Insondagi jinsiy g'ariza harakatga kelganida mana shu g'ariza qonga bir moddani ishlab chiqaradi. U modda qon bilan miyaga yetib boradi-da, miya shu modda sababli to'g'ri fikr qilishlikka qodir bo'lmay qoladi. Natijada bir fahshga, zinoga qo'l uradi. Boyaga modda tugagandan keyin o'ziga kelib bekor qilibman, qanday qilib qo'ydim shu narsani deb turib o'zini o'zi malomat qiladi. Qarang, bu so'zni mana shu psixolog aytayapti. Ilmiy isbotini topyapti. Payg'ambarimiz aytib qo'ygan bu narsani 1400 yil burun. Nomahram erkak bilan nomahram ayol yolg'iz qoladigan bo'lsa, uchinchisi kim bo'ladi? Uchinchisi shayton bo'ladi. Kim pushomon yeb yuraveradi. Ana shu g'arb mamlakatining rahbarlaridan biri o'zini xalqi haqida yozar ekan, shunday deydi. Davlatimizning kelajagi xatar ostida. Chunki yoshlarimiz aynigan, shahvatlarga berilib ketgan. Ularning yelkasiga tushadigan mas'uliyatni ko'tara olmaydi. Harbiy xizmatga chaqirilgan 7 ta yigitdan 6 tasi harbiy xizmatga yaramaydi. Nima uchun?
shahvatga tamomiy berilib bo'lgan. Erkak bilan ayolda aralashishligi u yerda oddiy narsa bo'lib qolgan. Maktab yoshidagi qizlari juvon bo'lib qolayotganligi oddiy ish. Birodarlar, oila jamiyatning asosi. Agar oila tuzalsa, jamiyat tuzaladi. Bu darslarimiz orqali birodarlar nima demoqchimiz? Ko'r-ko'rona g'ayri dinlarga taqlid qilishni yig'ishtiraylik. Ular madaniyat deb berayotgan narsani hammasini madaniyat deb qabul qila olmaylik. Bizning dinimiz bor birodarlar. Ko'zni tiyish, musiqaga berilmaslik, televizorda tagida soatlar qolib ketishlikdan bolalarimizni qaytaraylik.